Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu aziz muhlisler. Biz de Hanafi Uz kanalımızda juda ham bir xil savollar ko'p kelganligi bois. Qaysi ma'noda bugün karantin vaqtida muhlislarimiz, umuman musulmonlar nafl ibodatga ham qattiq bel bog'layaptilar. Bu albatta biz uchun ne'mat. Ana shu ma'noda tahajjud namozi, ishroq va zuho namozlari qanday o'qiladi, qaysi vaqtda o'qiladi, qanaqa namoz u, nima manfaatlari bor degan savollar juda ham bir xil ko'p kelyapti. Biz javob beryapmiz, lekin javob berishimiz bilan boshqa bir inson yana shu savolni beryapti. Ana shu maqsadda umumiy qilib bitta bir javob qilsak-da va albatta savol berganlarga mana shu video rolikni ko'rishlarini tavsiya qilsak degan maqsad bilan bugun tahajjud namozi haqida suhbat qilamiz. Avvalambor Alloh taolo Qur'oni Karimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga tahajjud o'qishni buyurdi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka robbuka maqaman mahmuda. Sadaqallohu alazim. Alloh taolo Qur'oni Karimda ushbu oyati bilan nafil ekanligini o'zi bayon qilgan tahajjud, ya'ni kechasi tahajjud namozi o'qib, nafil bo'lgan tahajjud namozini o'qib Şeriatki Rabbinin seni makamın belen kısa deyipti. Bana şu ayetin özü de tahaccüd namazı insanının makamını belen kırışlığını. Ve bu amel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin amelleri ekerliğine davalet kıladı. Yüce kubler ayet ve hadislerde ahli takva, ahli salih bugün, murabbi bugün insanlar tamamında kubler bu tahaccüd namazının manfaatları hakkında ehtilindir. Kur'an'da, hadiste anık. Lekin ulamalar ki yenge hayatta koyulan insanlar bunun kançalık menfaat ekerliğini hayatta koyuladıklarına işare kılarlar. Tahaccüd namazı başka nafır namazlardan büyük ekerliği kub zikir kılınışının bahisi tahaccüd vakti o şey cavfül leyl bugün, keçede bu geldiği ucun hemme gaflette, uykuda bulturgen bir vakti rüya kılışı imkaniyeti bulmagen hatto ahlidan, farzandlaridan, ishidan uzoq bo'lib, yiroq bo'lib bir o'zi Alloh bilan bog'lanishganligi uchun ham tahajjud namozi eng maqomi baland bo'lgan nafl namozlardan biri hisoblanadi. Bu borada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Amr ibn Abasa radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Aytadilarki, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganlarini eshitdim. Alloh taolo bandasiga eng yaqin bo'ladigan vaqt bu fi jawfil layl, ya'ni kechaning fi jawfil layl degani kechaning eng oxirida. Bu bomdodga yaqinroq bo'lgan bir vaqt. Bomdod namozining asl vaqti kirishidan oldin 1 soat, 1.5 soat oldin bo'lgan vaqt deydi ulamolarimiz. Aslida xuftondan keyin to bomdodgacha deyilgan qaul ham bor, lekin eng afzali fi jawfil layl, kechaning o'sha eng bomdodga yaqin bo'lgan bir maqomi vaqti hisoblanadi. Ana shu vaqtda tahajjud namozi o'qilinadi. Tahajjud namozi 2 rakatdan 8 rakatgacha o'qiladi. Bu degani 2 rakatdan 4 marta o'qiladi degani. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tungi namozlari 11 rakat edi deyiladi. Sahih Buxoriyda ham rivoyat qilingan hadisda boshqa rivoyatlar ham rivoyat qilgan hadisda 11 rakat edi deyiladi. Bu 11 rakatdan 8 rakati tahajjud va 3 rakati xutonning 3 rakati vitr hisoblanadi. Endi ba'zi savollar keldiki, vitr namozini xutondan keyin o'qib bo'lmasa ekan, kechasi o'qish kerak ekan degan gap. Yo'q, mumkin emas degan gap noto'g'ri. Chunki ba'zi bir insonlar bor, tahajjud o'qishlikka odatlangan. Demak, tahajjud namoziga odatlangan inson vitrni o'qimay turib, tahajjudga turganda tahajjuddan keyin o'qib oladi. Lekin ba'zi insonlar bunga odatlanmagan. Demak, kechasi tura olmasa, u vitr namozi qazoga aylanib qoladi. Ana shu uchun bunday insonlar o'z vaqtida o'qish kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasa safardan charchab kelgan, yoki bemor, tahajjudga tura olmaslik xavfi ko'proq. Bunday insonlar o'z vaqtida vitr namozini o'qib oladi va albatta niyat bilan tahajjudga turib qolinsa, tahajjudni o'zi qoyim qilinadi. Alloh taoladan so'raylik azizlar, hammalarimizni mana shunday bir sinovli kunda, aslida biz ba'zida bundan ranjiyotgan bo'lishimiz mumkin, lekin qarangki, biz tahajjud to'g'risida ko'p o'rganmaganmiz, zuho, ishroq haqida ko'p so'ramaganmiz, bugun so'rayapmiz endi. Va bugunga amal qilishga harakat qilyapmiz. Albatta bu sinovimiz uchun bir ma'noda rahmat bo'layapti. Shu ibodatlarni qilyapmiz va shu ibodatlarni qilishlikka odatlanyapmiz.
Allah bilan yolg'iz qolib, nola qilib, Allohga yaqin bo'lish imkoniyatlarini bugun biz topyapmiz. Ana shu ma'noda, bir ma'noda Alloh taologa shukr qilamiz va doimo tahajjud turib, namozlarni qoyim qilib, haqqimizga va o'zgalarning haqqiga Allohdan duo qilib so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.